Şimdi şimdi şimdi. Kızlar güzeller Instagram'da, beş kız bir odada, istek varsa. Dada, Ha, pitsa zakaz qilovmidingiz? Pitsang nimasi? A unda ani тёлка kim? Bu sani onang, harom. Menmi? Nimaga kelding? Siz haliyam o'sha o'shasiz, e. Soch soqolingiz ham o'zgarmabdi. Aytuvdimki, sartaroshingizni o'zgartirish kerak deb. Jim. Nimaga kelding? Bolam ko'rgan keldim. Siz meni tashlab ketgansiz. Man seni tashlab ketmaganman, bolam. Seni boqish uchun Rossiyaga ishga ketganman. Man seni onangman. Endi meni onam bor, hammaga aytaman buni. Ya! Sizga o'xshabdi-ya. Bolajonim, adini pullar bormi? Ha, bor. Qayerda? Karta o'ynash bilasizmi? Nimaga? Qaytarib olardik. Qimorda yutqizganmi? Reklama bo'lib qoladi. Bolam, ading qayerda? Dadam choyxonaga ketdi. Yo'q, e. Hozir men senga pul beraman, magazindan xohlagan narsangni ol. Qayerga qo'yibdi ekan, a pulni? Aya, Ha? Nimaga qaytib kelding? Nima olishni bilmayapman. Мороженое ol. Zo'r. Endi qayerga qo'ydi ekan, a bu? Aya, Yana nimaga qaytib kelding? Hozir qish-ku, мороженое yesam tomog'im og'riydi. O'zing xohlagan narsangni ol. Ha, Yo'q. Hech narsa yo'q. Aya, Ha! Bolam, men bergan pulga nima olding? Dadam nos oldi. Qayerga qo'ydi ekan, a bu? Nima qilyapsiz? Uy yig'ishtiryapman. Taxlangan narsani sochibmi? Rossiyada shunaqa yig'ishtiradi. Ha, men ketdim. Xona vayron qilib ketdi-ku. Ayam uyni tozalamabdimi? Tozalagan, tozalagan, top toza qilib ketibdi. Yana meni tashlab ketdilarmi? Sani tashlab ketgani yo'q, sani boqish uchun Dubayga ketdi. Undan ko'ra tashlab ketgani yaxshi edi. Cha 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 cha.